Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shaman Pfizer. Bugungi videomizda biz Terminator bilan jang qilamiz. Undan esa oldin like bosib, obuna bo'lish esinglardan chiqarmaysizlar. Bo'llar поддержка. Ha, endi biza bo'llar o'yinni boshlaymiz. Va let's go, endi qalamizga kirib olamiz. Buni o'z qo'llarimiz bilan qurdik bo'llar. Qalamizga kiramiz deb sandiqdan narsalarni olamiz bo'llar. Let's go va nihoyat olamiz endi. Nihoyat endi olib bo'ldik bo'llar va nihoyat endi kiyinamiz va mana. Ha, endi mana ularni olamiz bo'llar va mana buni olamiz va mana buni va mana buni. Endi esa mana go'shtni oltin olma qolib ketibdi-yu. Mana hozir olamiz buni. Ha, tak endi biza jangga kirishamiz. Let's go. Endi esa obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqarmaysizlar bo'llar. Let's go. Ha, короче bo'llar, endi biza mana shu tepaga chiqamiz. Let's go va nihoyat endi kamon olamiz, kamonlaymiz bo'llar. Let's go. Ha, tak endi короче tepaga chiqarmikan? Ana chiqdi. Va tegmadi. Mana 3-chi imkoniyat va 4-chisi va tegmadi. 5-chisi, 6-chisi va 7-chisi va 8-chisi va 9-chisi va 10-chisi. 11, 12 va ana tegdi. 13. Mayli bo'llar, yalmog'izday qichqirmay bo'llar. Let's go. Mana ana tegdi, yana tegdi. Va voy tegmadi. Hop, mayli bo'llar, endi biz mard bo'lamiz. Nima bo'lsa ham shuda va let's go bo'llar. Mana qalasiga hujum qilamiz bo'llar va nihoyat mana oltin olmadan yeb olamiz. Let's go bo'llar. Bo'lsa endi pastga tush, bo'la qol, mard Terminator. Mard bo'ling tezroq. Xo'p, mayli bo'llar, shu yerdan kresellik qilamiz ozgina. What the fuck? Chiqsa bunchalar qiyin. Va mana senga, mana. Ol, mana yemishing, ye. Kamondan qilasanmi sen? Voy, sen kresa yaqindan kamondan otish taqiqlangan bu o'yinda. Mana yeb ol mana shuni. Xo'p, mayli bo'llar, biza ketdik. Timizdan o'zi chiqarib bo'llar va mana senga, mana yemish senga, mana. Ke, o sen yaqindan ham kamon otadigan bo'lib qolding. Xo'p, mayli bo'llar, shu yerda поддержка qilaylik, iltimos sizlardan biz 1K bo'lmoqchimiz bo'llar va kanal sotmoqchimiz, shunaqa bo'llar endi. Va nihoyat mana bu Terminatorni yengish kerak bo'llar. Bu 2 kun, 3 kun bo'lib ketdi Minecraftga kirmaganimga ham shu daraja kuchlanib ketdingmi sen, ya? Mana senga hozirlik bot bo'lib turibman-da, buni oldida, to'g'rimi? Terminator qayerga qochyapsan sen bola, qayerga qochyapsan, ha? Tutaman sen. Juda menga uchiryapti-yu, mana senga, ma. Ol yemish senga, ma, ol. Короче bo'llar, mana shuni yengishimiz kerak-da, bo'llar, juda ham qiyin buni yengish men uchun desam, aldagan bo'laman. Jonim ham ozgina qopti-yu, oltin olma yeb olay. Golden olmani diamond sword. Mayli bo'llar. Xo'p, mana bu yoqqa kel, sen bola bu yoqqa kel, seni o'ldirmay qo'ymayman men. Men shu videoda seni o'ldiraman, qarab tur, kim kuchliligini bo'llar kommentda yozib qoldiringlar. Hozir shundan bilib olamiz-da. Ha, mana bo'llar, mana ma senga, ma. Juda ham kuchli ketibsan, juda ham kuchlisan, ha. Terminator. Qayerdasan, mana oltin olma yema sen, yema. Baribir seni o'ldirmay qo'ymayman, men maqsadimga yetaman sen. Mana senga, mana. Qanasan, qayerdasan, mana bu yoqda ekan. Ma osmonga uchirib yuboraman seni. Bir kun keldi shu kun. Xo'p, mayli bo'llar. Ma senga bu kam. Yemish senga bu yemish. Mana bo'llar, shu joyda поддержка qilib obuna bo'lib ketish esinglardan chiqarmaysizlar. Endi videoga let's go. Nima? What the fuck? Mana senga. Mana. Mana senga. Nima bo'ldi? Qochishim kerak. Nima bo'ldi hozir bo'ldi? Qochdik bo'llar. Qani bitta oltin olma yeb olaylik, shundan bitta olamiz deb bo'llar. Xo'p, endi bo'llar uyimizga kiramiz va endi nima qilsak bo'ladi? Ha, oltin olma yeb olaylik bo'llar. Xo'p, mana. Ha, Terminator, nima qilyapsiz? Krisa, voy. Hozir senimi ko'rasan hozir. Nima bunga bosilmaydi? Xo'p, mayli bo'llar, tepadan chiqamiz, tepagada. Xo'p, mayli, короче, endi mana bu eshikni yopamiz va tepaga chiqamiz bo'llar. Xo'p, qani Terminator? Mana tepadan chiqamiz. Krisa kuzatib turgan ekan yuzimdan. Xo'p, mayli bo'llar. Mana senga. Qanasan, mana senga, mana Terminator, ma dedim. Nima bo'lyapti menga? Xo'p, mayli bo'llar, biz 2-3 kundan beri Minecraftga kirmayapmiz. Bolalar, endi nima qilamiz deyman, shuni yo'q qilish kerak bu dunyodan. Xo'p, mayli bolalar, Terminator hozir sen nima ko'rasan hozir? Mana ma senga, ma nima bo'lib qoldi, ha? Qansan, ma senga, ma. Senga yemish bu, yemish deydi. Mayli, mana bolalar shu yerda поддержка qilaylik, iltimos sizlardan. Xo'p, mayli bolalar, mana buni yengish kerak. Mana shu iflosbachchani. Xo'p, mayli bolalar, ma senga. Ma malak. Xo'p, mayli bolalar. Xo'p, mana shu yerda bolalar jinnilik bo'lib qoldi-ya. Xo'p, mayli bolalar. Mana hozir seni, mana endi seni o'ldiraman. Ma senga, ma senga yemish. Ol seni qabrda o'ldiraman. Xo'p, mayli bolalar, mana buni o'ldirish kerak. Поддержка qilaylik, iltimos bolalar. Xo'p, seni hozir o'ldiraman. Oxirgi zarbalar va nihoyat bolalar. O'sha bizni Terminator o'ldi bolalar. Nimani sizlar bilan o'sha Pfizer bo'ldi. Keyingi videolarimda ko'rishguncha kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar, iltimos sizlardan bolalar, поддержка qilinglar. Xayr bolalar.